Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATH UZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda yuqorida ko'rgan videoni hozir biz Premiere'da bajarib o'rganamiz. Keling, oddiy bitta video misol uchun tashlimiz taymlangan. Endi videoni kerakli joyini kesib olamiz. Ortiqcha joyini kesib tashlaymiz. Buning uchun bitta tekst yozamiz. Misol uchun Samarqand. Samarqand. Keling, shu tekstimizni ozgina kattalashtiramiz. Endi effekt kontrol bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan opacity'ni tanlaymiz. Kadrni kerakli joygacha ro'zib olib kelamiz. Misol uchun past joydan tekstimizni ortiqcha joyini kesib tashlaymiz. Va opacity'ni belgilab turib, bu yerda bitta mask chizib olamiz kadrimiz uchun. Mana holatda. Mana bu yerdan tashqari ko'rinmay turadi, xohlasangiz ichkarisi. Hozircha bizda belgilamay turamiz. Ishlab bo'lganimizdan keyin oxirida belgichani bosib qo'yamiz. Endi bu yerda bitta belgilab ketamiz. Animatsiya nuqta qo'yib ketamiz. Ozgina kattalashtiramiz. Buni ozgina yaqinlashtiramiz ekranimizni. Maskni belgilaymizda. Misol uchun velik baloni bilan bir xil qilamiz. Olib kelamiz. Mana bunday qilib bir xil qilamiz. Endi mana shu narsani yurg'izamiz. Agar sizda kadr boshqa xil bo'lsa, bitta-bitta mana shu narsani sochkani to'g'ilab chiqasiz. Hozir menda balon aylana bo'lgani uchun bir marta belgilab oldimda, keyin yurgan joyini просто maskni o'zini qo'yib ketaveraman. Bu yerdan timeline'dan ham yurasiz, ozgina bundan ham belgilaymiz. Mana shu tariqa oxirigacha bajarib chiqamiz. Agar oz-ozdan harakatga keltirsangiz, agar kadr shuncha original chiqadi, ya'ni siz aytgan natija chiqadi. Agar mana buncha joyga olib kelib buni belgilasak, agar buni ko'rayotgan vaqtimizda o'xshamasligi mumkin. Ctrl Z qilamiz, olib tashlaymiz. To tekst tugaguncha mana shu narsani belgilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Uncha qiyin emas. Просто videoni ko'rib ham o'zingiz bajarsangiz bo'ladi. Mana tekstimiz tugadi. Buni oxiriga yopib tashlaymiz. Endi videoni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana. O'zma aytgan bo'yinagi belgini ustiga bir marta bosib qo'yamiz. Boshida aytgan edim-ku. Endi videoni ko'rganimizda siz aytgan natijani beraman. Agar ushbu video roligimizdan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bosing. Kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Keyingi darslarda ko'rishguncha